Ayı. Yığı bile müşkülümüz asan bu miydi? Havatıramayın. Ben bunu topamam. Alo. Alo. Nurmat'a kim bilen gəpləşdiyimiz Zahra? Keçeden beri qoğraq kılaman. Telefonu uçuk. Ana bu yaramaz. Yana mahliyon yöre yiyipti. Zafar! Yok ki? Şu ranopi qishloqqa ko'p qatnov bo'lib qoldilar? Yo uyiga xaridor topib o'zingiz chaqirdingizmi? Xizmat haqqini ish bitgandan keyin olasiz. Biz shunga kelishganmiz. Kelishuvni buzish yaxshi emas. Bilasizmi, Ikrom aka? Oyim siz bilan jiddiy qiziqib qoldilar. Men ham. Nima siz ham? Men ham sizga o'rganib qoldim demoqchi edim. Ha. Ikrom aka? Labay. Fermerlarga samolyot beryaptimi? Buni Zebo aytdimi? Ha, Zebo aytdi. Ha, yo, Zebo tushuntira olmabdi. Samolyotni ekinlarga dori sepish uchun ijaraga berishadi. Ha. Chinarli. Ikrom aka. Pasportingiz yoningizdami? Pasport? U sizga nimaga kerak? Shunchaki. Bering. Xo'p. Mayli, men bora qolay. Oyimga vaqtliroq qaytaman deb qo'ygandim. Ertagacha. O'zim kuzatib qo'yardim. Shart emas. Xayr. Mayli. Semading. Cho'chitib yubording. Endi tamam bo'lding do'stim. Nega tamam bo'laman? Nigora bekorga pasportingni so'ramadi. Nimaga so'radi? Uyingni manzilini aniqlab oldi. Xo'p, aniqlasa nima qildi? Iye, qiziqchimisan? U seni yangiyo'llik, boy, Elon Muskni o'g'li deb o'ylaydi. Haqiqatni bilsa nima bo'ladi? Shuni ham o'yladingmi? Rasvo bo'ladi. Aniq tomon bo'laman. Ahvoli qalay, Maqsud? Kasalxonaga olib kelganimizda hushsiz edi. Hushiga keldimi, yo'qmi bilmayman. Men Zubaydaning yonida bo'laman. Iltimosim bajar, Farhod. Shunisi yetmay turibdi. Zubaydani sen olib keldingmi? Tez yordam chaqirdim. Bir o'zini yuborgim kelmadi. Yaxshi, rahmat senga. Sen ishga boraver, o'zimiz qarab turamiz. Farhod aka, balki shu yerda qolib biror yordamim tegib qolar, ha? Zubaydadan xavotir olma. Sen do'konga keraksan, boraver. Xo'p, mayli.
Zumrad? Zumrad? Ha? Zubayda kasalxonaga tushib qopti. Nima? Zebo qani? Bilmadim. Vay. Rano be. Qachon keldingiz? Hozir. Nega ichkariga kirmay bu yerda o'tiribsiz? Charchadim shekilli. Shu yerda. Voy, yuring, ovqat tayyor. Yo'q. Qornim to'q. Shart emas. Ishta ham yo'q. Rano be. Pul topolmadingiz mi? Zebo. Ha deb u yoqdan bu yoqqa yurilmasdan o'tir. O'tirolmayman. Maftun opamni qilgan ishni qarang. Bizni uyda qoldirib, o'zi kasalxonaga ketdi. Abza ham bo'lsa, nima qilardi opa? Borganing bilan qo'lingda nima keladi? Zubaydan davolab qo'yasanmi? O'tir. Uyda qo'ng'iroq kutib o'tirgandan yaxshi edi baribir. Qo'ng'iroq deganingda oyimga aytmaymizmi Zebo? Maftun opam oyim bilmasin deb ketdi-ku. Oyimga aytmasak, uyga qaytganlardan keyin qo'ng'iroq qilmadilaring deb bizni xafa bo'ladilar-ku. Xo'sh, aytsak-chi. A, qishloqdan to'g'ri kasalxonaga o'tadilarmi deyapman-da. Qo'ng'iroq qil, Zebo. Mayli, Rano opa, bir gap bo'lar. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yuring, ichkariga kiring. Bir kosa, bir kosagina mastava ichib keting. Qornim to'q. Ertalabdan beri och yurgandirsiz, Rano opa. Achchiqqina qilib mastava qilib qo'yganman. Yuring, bir kosa ichib keting. Yo'q demang. Hozir. Ha, Zebo? Oye, Zubayda opam kasalxonaga chiqib qoldilar. Nima? Kasalxonaga? Xo'p. Ha? Men hozir. Hozir qaytyapman shaharga, bolam. Xavotir olma, kelyapman. Tinchlikmi, Rano opa? Boshqa safar. Rahmat, singlim. Zubaydani kasalxonaga olib ketishibdi. Tobi qochibdi. Men ketyapman, hayr. Ehtiyot bo'ling, Rano opa. Shifosini bersin. Xo'p, rahmat. Rano opa, ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Maftuna. Zubayda o'ziga keldimi? Sening ahvoling yaxshi. Zubaydadan xavotir olma. Zubaydani o'zingiz ko'rdingizmi? Qudrat uni yonida. Ke o'tir. Zubaydani ko'rib chiqing. Maftuna.
hozir uni oldiga keldim. Ko'rmasam ko'nglim joyiga tushmaydi. Uni ahvoli yaxshi. Doktorlar nazoratida. Ke, sen o'tir. Eshitaman, Qudrat. Pul masalasini hal qildingmi, Farhod? Yo'q, hali kasalxonadaman. Bugun kerakmi? Bugun oq hal qilishimiz kerak. Hal qilaman. Xo'p. Maftuna, men borishim kerak. Zarur ishlarim bor. Qaytasizmi? Kelaman. Sen xavotir olma. Hammas yaxshi bo'ladi. Maqsud aka, Zubayda hushiga keldimi? Hushiga kelgan bo'lsa kerak. Mendan xafa bo'lmadingizmi ish qilib? Nima uchun? Xuddi gap poylagandek bo'lib qoldim. Yo'q, xafa emasman. Bankda 10 million so'm pulim bor. Nima uchun? Pul nimaga kerak? Zubaydani davolatishga kerak. Ertaga pullarni olib Zubaydani davolataman. Shuna qilish kerak. Men senga tushunmay qoldim, o'g'lim. Zubaydani davolatish uchun mendan 3000 dollar so'rayapsanmi? To'g'ri tushundingiz, dada. Zubaydani ahvoli yaxshi emas hozir. Bu dunyoda ahvoli nochar odamlar juda ko'p. Ularni hammasiga yordam beraman desang, bu dunyodagi eng badavlat odam ham kasodga uchraydi. Lekin Zubayda hamma emas-ku, dada. Xo'sh, u senga kim? Singlingmi? Qarindoshingmi? Hech kim? Bu qiz bizga g'irt begona. Zubaydani opasini kelin qilyapsiz. Demakki Zubayda ham bizga begona emas, dada. Xo'sh, kelin qilsam nima qilibdi? Xavotir olmang. Men qarzga so'rayapman. Maftunaga uylanganingdan keyin singlisiga bergan pulingdan voz kechishingga to'g'ri keladi. Kechirasan-u, lekin men buncha puldan voz kecha olmayman. Dada, iltimos. Bu haqda boshqa gaplashmaylik. Do'kondagi voqeadan keyin aytgan gapingiz esingizda yo'qmi? O'shanda Zubaydadan bir umr qarzdorman degandingiz. O'sha qarzni qaytarish vaqti yetmadimikin, dada? Men unga telefonni olib berdim. Keyin unga bir yillik ijara haqini to'lab beraman dedim. Bir umr qarzdorman deganim yo'q. Dada,
Siz lafz qilgandingiz o'shanda. Endi lafzingizdan qayta olmaysiz. Selamun aleyküm. O aleyküm assalam. Maftuna? Oye, men... Qayerdasiz? Men kasalxonaga keldim bolam. Uyga kirdim. Sen oldinga uchib keldim bolam. Zubayda yaxshimi? Qizlaringizga oyimga aytmay turinglar degandi. Darov ahmo ko'tarishibdi-da. Oyjon, Zubayda yaxshi, xavotir olmang. Qizim. Singling rostdan ham yaxshi. Menga yolg'on gapirma, bolam. Yo'q, oyijon, Zubayda yaxshi. Men 5-chi qavatdaman, chiqing. Xo'p. Xo'p, bolam. Ha, shoshilinch. $3000 pul kerak edi. Bir hafta ichida qaytaraman. Mayli, boshqa yo'lini ko'rarman. Salomat bo'l. Eshitaman, Qudrat. Shokir aka, kim bilan gaplashding, Farhod? Ha, gaplashdim. Qudrat, menga 1-2 kun vaqt ber. Pulni topaman. Chinarli. Seni ham ovora qildim. Mayli, esingdan chiqar. Faqat xafa bo'lma, Qudrat. Yo'lini topamiz. Mayli. Farhodjon? Qoyi. Seni dadan so'rayotgandilar. Oyi, qizim. Keldingizmi? Ha? Oyijon, qizlari sizni ham bezovta qilishdimi? Yo'q. Unaqa dema. Zubayda yaxshimi? Uni o'zing ko'rdingmi? Unga nima qildi? Qizingizni bilasiz. Tuziroq ovqat ham yemaydi. Qoni kamayib ketibdi. Ha. Shunga biroz tobi qochibdi, oyijon. Xotir olmang? Qoni kamayib ketibdi degan. Ha. Assalomu alaykum, Rano xola. Ana doktor. Va alaykum assalom. Qudrajon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Zubaydan ahvoli yaxshimi? Bolamga nima qildi? Qizingiz soppa-sog'. Ha. Kuni bilan hech narsa yemagan ekan. Biroz toliqibdi. Ha. Ana. Zubayda biroz ko'zim tinadi, boshim aylanadi, quloqimga har xil ovozlar eshitiladi deganda. Demak, qizingizning miyasini tomografiya qildik. Hech qanday kasallik yo'q. Bilasizmi, xola? Odamni qonida gemoglobin tushib ketsa, shunaqa bo'ladi. Yo'q. Qoni juda ham pasayibdi. Ha. Shuning uchun ham Zubayda bizda 3-4 kun davolanish kerak. Ha. Keyin uyga ruxsat beramiz. Xo'pmi? Ana, siz nima desangiz shu, bola. Faqat qizim ko'rsam bo'ladimi? Albatta. Faqat bir kishiga ruxsat bera olaman. Ha, men ko'raman. O'zingiz kira qoling. Xo'p. Sen o'tirib tur. Xo'p bo'ladi. Qani, yuring, xola. Yuring.
Mümkün mü dedi? Kel. Otur oğlum. Mana pul bolam. Rahmat dada. Pul albatta qaytadi. Xotirjam bo'ling. Qaytarish shart emas. Pulni qarzga berayotganim yo'q. Qarzga bo'lmasa unda nima uchun? Savob uchun bermayotgan dursiz. A savob ham kerak-ku o'g'lim. Pul, boylik bu dunyoning mulki. Narigi dunyoga o'zimiz bilan faqat savob olib ketamiz o'g'lim. Nega menga unday qarayapsan? Oldin boshqacha fikrlardingiz. Sizdan bunaqa gaplarni eshitish sal g'alati bo'lyapti. Chunki oying ikkalang meni xassis deb hisoblaysanlar. Aslida men xassis emasman. Men faqat pulni qadriga yetadigan odamman. Sizlarga qolsa topganimni bir kunda sovurasanlar. Menga ruxsatmi? Baraka oğlum. Rahmat dedi. Ha. Voy. Ovqat pishdi bolam. Okey, chaqir ovqatlanamiz. Bo'linglar. O'zingizlar ovqatlanib turinglar. Men bitta joyga borib kelaman. Qayerga? Zarur ishim chiqib qoldi. Biroz soatlarda qaytaman. To'xta. Zumrat yoniga ketyapsanmi? Oyi, bilasizmi? Halitdan kelin bo'lmay turib yoniga tushib boraveradigan bo'lsang to'ydan keyin nima bo'ladi? Onang yoqmay qoldi desa, meni ko'chaga uloqtirasanmi? Darro yomon narsalarni o'ylaysiz, oyi. Zumratning singlisining mazasi qochib qopti. Kasalxonaga borib, xabar olib kelmoqchi edik. Zumrat singlisini davolatish uchun pul so'radimi? Qancha topib keldi? Pul so'ragani yo'q mendan. Chiqar pullarni. Oyi. Pullarni chiqar dedim. Menga bunaqa qarama. Alo. Nimaga Farhod? Pul topdim Qudrat. Rostdanmi? Rahmat og'ayni. Mushkulimni oson qilding. Faqat qarzimni birdaniga uzolmayman. Bo'lib to'la. Qaytarishing shart emas. Bu qarz emas. Tushunmadim. Bu dunyoda biz tushunmaydigan narsalar ko'p og'ayni. Ertaga pulni yetkazaman. Xavotir olma. Hammasini ber. Yonimda borini berdim. Endi ketaveraymi? Yo'q, plastikni ham ber. Ber dedim. Mana. Nega bunday qilyapsiz, oyi? Zumrat endi bizga begona emas-ku. Begona bo'lmay nima? Xotinimi? U hali meni kelinimmas. Mayli, bo'pti. To'xta.
Zumradga aytib qo'y, ertaga onasi bilan ko'rishga boraman. Oldimga choy olib kirsin. Oldingi safar borganimda ham choy olib kirmagan. Oyi, balki Zubayda o'ziga kelgandan keyin borarsiz. Men ertaga dedim. Tushundingmi? Xo'p, aytaman. Rahmat Farhod aka. Xo'p, sog' bo'ling. Farhodjon bilan gaplashdingmi qizim? Ha. Farhod aka Zubaydani so'radilar. Sizga salom aytdilar. Salomat bo'lsin. To'xta, Maftuna. Menga qara. Qudratjon bilan pul masalasi to'g'risida gaplashmadik. Ha, singling bu yerda tekinga yotmaydi-ku. Men chiqib gaplashib kelaman. Oyjon, yo'g'ini o'ylamang. Zubaydaga hech qancha dori ketmas ekan. Ertaga Mahliyo ishxonasidan avans olib ketsa, kelib to'lab ketamiz. O'zi arzimagan pul ekan, oyijon. Mayli qizim. Bu yoqda Zumrad ishlamayapti. Sen ham uydasan. Hayronman, nima bo'ladi, bolam? Oyi? Ha. Men ish topdim. Yo'q, ertaga ishga tushaman. Rostdanmi? Ha. Xudoga shukr, bolam. Menga ham ish top, men ham ishlayman. Uyda o'tiraveramanmi? Yo'q. Kuch-quvvatim bo'lsa. O'zim oyjonim. Ha. Siz uyimizda sog'-salomat bo'lib, bizga bosh-qosh bo'lib yursangiz bo'ldi. Shuni o'zi yetadi. Rahmatga, bolam, ishlasam yaxshi bo'ladi. Siz chingina uyda o'tiring, oyi. O'zimni qizlarimdan o'rgilay. Mana. Bu yerda qancha? 6 millionga yaqin pul bor. Ertaga qaytaraman, rahmat. Aka, o'z ahvoli yaxshimi ekan? Qolganini keyin gaplashamiz, Shuhrat. Aka, pul kerak bo'lsa, yana topib beraman. Nima qildingiz, qilaman. Faqat Zumradga ayting. Mahliyo bilan oramizga sovchilik solmasin. Zumradga-ku aytaman. Lekin oyim oralaringa sovchilik solsa, men nima qilay? Shuni ham tushungin endi, aka. Esingdan chiqar uni. Bo'pti. Boraqa. Noma'lum raqam. Kim bo'ldi ekan? Eshitaman. Alo. Qalaysan, injener? Nurmat, senmisan? Ha. Menman, injener, menman. Senga bir sovg'am bor. Qanaqa sovg'a? Tashqariga chiqsang, ko'rasan. Kutaman. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Akangga qancha pul berding?
Akamga pul berganim yo'q, oyi. Plastigini berding-ku. Qo'li kalta odamni qiziga ko'ngil qo'ysang, mana shunaqa bo'ladi. Oilasidagilarga latta puttasigacha pul oladi. Mayli. Akang uchun yolg'on gapirganingni kechiraman. Lekin uylantirganimdan keyin xotiningning gapiga kirib meni aldashga urinsang, bergan oqsitimga norozi bo'laman. Ikki dunyoda ham seni kechirmayman. Tushundingmi? Alo. Qayerdasan? Mehmonxona tomonga o't. Mashinam raqamini bilarsan? Ha, seni ko'rdim. Yaxshi. O'tir. Nima gaping bor edi? Mana senga aytgan sovg'am. Nima bu? Maftunaxonning ajoyib surati. Eshitganding? Ol. Suratning orqasiga xizmat haqqimni yozib qo'ydim. Agar men so'rayotgan pulni bermasang, suratning nusxalarini qarindoshlaringga, qo'shnilaringga va albatta dadangga yetkazaman. Menga qara. Ey, avval meni eshit. Agar ichki ishlarga xabar bersang, Maftunaga qiyin bo'ladi. Men ko'p 1-2 yil qamoqda o'tirib chiqarman. Lekin Maftuna bir umr sharmanda bo'ladi. Shuni unutma, injener. Kutaman. Oshiq, oshiq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni ham ovora qilib qo'ydim, Abror aka. Bema'ni gaplarni qo'y. Seni oilang menga begona emas. Maftuna opam bilan oyim kasalxonadan qaytibdi. Zubayda yaxshi ekanmi? Yaxshi. Qoni kamayib ketibdi. 3-4 kun yotib chiqarkan. Yaxshi. Mana bu pullarni ol. Agar yana kerak bo'lsa, topib beraman. Yo'q, olmayman. Bu pullardan oyimni xabari yo'q, Zumrad. Ol. Agar olmasang, ertagayoq, bugunoq gapimni ikki qilmaydigan qiz topib olaman. Yana nima? Boshqa qizga qarab ko'ringchi. Ushla. Zumrad. Ogen.
Bilasan ku, menga sendan boshqa hech kimni keragi yo'q. Aytgancha, boshqa mashina olibsizmi? Ha. Qachongacha Sparkda yuraman? Biz ham katta bolalarga o'xshab Gentra haydaylik. Rahmat sizga. Arzimaydi. Odamas ekansan, Nurmat. Suratni ko'rdingmi, injener? Qo'limga tushsang, o'ldiraman seni, hayvon. Demak, tomosha qilibsan. Xo'sh, yoqdimi? Keyin, menga qara, Farhod. Do'q bo'p seni yig'ishdi. Senda qalarni ko'pini ko'rganman. Qo'rqadigan joyim yo'q. Tushundingmi? Ertagacha 20 ming dollar topasan. Topmasang, nima bo'lishini aytdim. Keldingizmi opa? Uf, yopilmayapti. Ha, keldim. Maftun opam bilan Zebo uxlayaptimi? Ha, uxlashyapti. Tinchlikmi? Menga qara. Mana bu pullarni oyimga berasan, xo'pmi? Shuncha pulni qayerdan oldingiz, opa? Abror akadan. Faqat bu oramizda sir bo'lib qolsin. Zubaydani davolatasizlar deb berib ketdilar. Buni oyimga o'zingiz bersiz bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Chunki Abror aka berganini eshitsa, oyim pullarni olmaydi. Menga shuncha pulni qayerdan olding desalar, men nima deyman? Zubaydani kasalxonaga tushganini eshitib, hamkasblarim yig'ib berdi deysan. Opa, yana oyimga yolg'on gapiramanmi? Mahliyo, Zubaydan dorilariga pul kerak. Undan tashqari gazga, svetga, yeb ichishimizga pul kerak. Oyim shularni o'ylab siqilyaptilar. Oyimga achinmaysanmi, Mahliyo? İltimos sinim. Pulni ol. Oyimga ber. Alo. Alo. İşte mi? İş bitti mi Nurmat aka?
Suratni bir nusxasini Farhodga berdi. Hammasi joyida. Qancha pul so'radingiz? 20 ming dollar. A? Suratni bir nusxasini pochta orqali Shokir akaga ham jo'natish kerak. Bunaqa ishda shoshilmaslik kerak, Zahroxon. Avval pulni olaylik, keyin jo'natamiz. Xo'pmi? O'zim qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Oye, siz xavotir olmang. Men hammasini o'ylab qo'yganman. Ish qilib esingdan chiqmasin-da, bolam. Rano opa, katta boshimni kichik qilib qiziga og'iz solganim uchun meni etagimni o'pish kerak. Mashina yo'q-ku. Senga mevalar olib keldim. Boshqa yana nimadir yegin kelayotgan bo'lsa ayt. Opa, meni kasalim tuzalmaydimi? Dadamga o'xshab qolamanmi? Jim bo'lib ketganingizga sizdan qutuldim deb o'ylagandim. Erta suyungan ekanman. Mendan qutulishga shoshilma. Sen menga kerakli odamsan. Shuhrat haqida gaplashganmiz. Rustamga kelsak, bir marta nomardlik qildimi? Keyin yana qiladi.